Assalomu alaykum barcha kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlarga hozir qisqagina ko'rsatib tushuntirib o'tib ketaman. Mana u kichkinagina sixonani ko'rayotgan bo'lsanglar, bu sixonani uzunligi 9 metr, eni 2 metr, bo'yi ham 2 metr 205 atrofida. Bu sixonani ham yonbosh to'liq ochiladi. Hozir sizlarga qisqacha obzor qilib o'tib ketaman. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, katta sixonalarda qanday ochiladigan bo'lsa, bu kichkina sixonamiz ham shunday ochiladi. Ko'rib turganingizdek, hozir ochmadim. Ichkarisini ham ko'rsataman. Bunaqa sixonalarda har bitta xonadonga qilishimiz mumkin. Buni kamchiliklari bor, kapilni tortamiz, hali ekishga to'liq tayyorlaganimiz yo'q. Zo'r tomoni bir qavat qilingan, ko'p xarajat sarflanmaydi. Qishki kunida o'zingizlar xohlagan narsani yeyish uchun shunaqa kichkina hobbingiz xona qilishi mumkin. Kimdir buni ichiga gulxona qilishi mumkin. Kimdir buni ichiga, misol uchun, kashni uchun ko'p ko'katlar yoki zelyonli zona o'ziga qilib qo'ysa bo'ladi. Yoki yana kimdir buni ichiga kirib dam oladigan joy qilishi mumkin. Yoki kichkina innovatsiya qilib buni ichiga qandaydir pul tiqib har xil meyvalar ekish mumkin. Shunaqa narsa. Kichkinagina sixonamiz. Agar xato kamchilik aytgan bo'lsam, bemalol to'g'rilab kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Men bo'yim 1.80 ga yaqin. Ichida bemalol yuraman. Nimagaki bo'yini balandligi ichkaridan 2 metr. Shunaqa. Qiziqqanlar bo'lsa, yozinglar kommentariyaga.